assalomu alaykum hammaga va bugun biz yanada o'zimizni ustimizda ishlashga va yanada yanadamavzularni yanada kuchaytirishga harakat qilamiz va bugun biz ko'pchilikdan murojaat qilingan mana bu taskni birgalikda yechishga harakat qilamiz e'tibor bering mana bunday uzbekistan airways mana bunday navbar va mana bunday heder e'tibor bering homni ustiga bossam hech narsa bo'lmaydi countris ustiga borsam sal bo'ladi ustiga bossam mana bunday kataloglar ya'ni drop down menu deyiladi mana bunda e'tibor bering bu yerga bosib yuborsam bu yo'qoladi discavery ustiga olib boraman va bossam mana bunday holatlar paydo bo'ladi va bu yoqga bosiuborsam u yo'qoladi eng qizig'i bu animatsiyalarni yana mana bosganda pastdan tepaga boshqa chiroyli chiqishlarini biz bugun javascriptsiz html va css javaskriptsizhqilishga harakat qilamiz va boshladik

okay bu joyida hammasi va bizga CSS ham kerak bo'ladi CSS ning ichidagi men tochka uzr ssning ichidagi main.css ham kerak bo'ladi va uni ulab olishim kerak ulash shu link do slash men ss oky hammasi joyda. zo'r endi birinchi navbatda e'tibor beringlar biz uh, HTML strukturani qurayotganda bir e'tibor berishimiz kerak ya'ni mana bu bizda heder bo'lishi mumkin korin mana bu bizda xo'p, navbir bo'lishi mumkin mana bu joy Xo'p, mana bu joy bizda navbarning ichida bo'lishi mumkin bitta image alohida rasm uchun mana bu joyda birorta ata yoki okay, bo'lsa batton orqali qilishm mumkin lekin mana bu drop down menyu esa siz alohida bir yullar orqali qilasiz mana bu yerda ullar bo'ladi mana bu yerda yashiringan ullar bo'ladi <laughs> ya'ni mana bu joyda yozilgan kataloglar bo'ladi yania bla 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 xuddi shularni bugun qilib chiqishga harakat qilamiz Visual studio kodga ochaman va open with Live lie ya'ni o'zimizning proyektimizni ochib olaman mana ochildi hop buni men shunday turib turaerdi buni sal kichraytirib olaman mana bunday uh, tarzda turaversin buni ham kichraytiraoaman mana bunday lekin htmolni chiroyli yozib olaylik keyin kichraytiramiz ho'p menga bitta nav tagi kerak bo'ladi hop navning ichiga uh, men alohida bir drop down degan bitta klass ochibman yani, drop down degan bitta div ochib olaman hop drop down div ochganimdan so'ng keling rasmlar yana mana bu yerdagi materiallarni qayerdan olishimiz mumkin desa internetdan olsak bemalol bo'ladi ya'ni qanaqa qilib internetdan olish mumkin desangiz bo'ldi yozamiz uzbekistan airways deb yozsak bo'ldi kartinkaga kiramiz hop bizda keling uzbekistan airwaysni o'zini veb saytiga kiramiz originalniy veb saytga mana originalniy veb sayt kirdi va mana bu logotipni olish uchun tugmani bosaman save image as va buni desktop o'zimning proyektim endi rop down menyuga men yangi bitta papka qo'shaman qo'shimangan new images degan va shu imagesni ichiga shuni save qilaman save bo'ldi mana yuklandi yani endi keyingi qiladigan ishim man onsplashdan ko'proq foydalanaman deganman yoki bo'lmasa xohlaganimizdan foydalansak bo'ladi yoki bo'lmasam shunda uzbekistan airways orqaga qaytamizda kartinkaga kiramiz va mana o'sha rasm bor ekanku mana xuddi shuni olamiz save image as buni ham shu yerga ya'ni buni bj e, pick desak ham bo'ladi yoki bo'lmasam bj header save bo'ldi yuklandi rasmlar yuklab bo'ldik bo'ldi endi shuni qilsak mana bu proyektimizga bo'ldi ho'p bu yerga o'taman o'tganimdan so'ng endi haligi logotip uchun bitta imaj yarataman image se hmm, bosin do slash imageni ichidagi logo svg bu yerga yozib qo'yishim kerak alternativ message bo'ladi alt bu alternativ message ya'ni buni yordam juda ham katta yordam ya'ni veb saytda rasm o'chib ketib qolsa yozuv chiqib turadi yoki bo'lmasa e, internet sekin joylarda o'sha şey yozuv chiqib turadi undan ham zo'ri optimizatsiyaga yordam beradi ya'ni siz shuni qo'yib qo'ysangiz googleda kimdir search qilsa kartinkaga chiqishiga yordam beradi ho bu yerga yozaman uzbekistan airways airway yani uzbekistan air ways logo bo'ldi shu yeradi buni yasaganimizdan so'ng keling men haid ham berib qo'yayay deyarli heid nima desak bo'ladi keling hozircha bermayman ho'p imidj bo'ldi imije bo'lgandan so'ng keling home homga men alohida bitta battndan foydalanaman chunki u qolgan nimalardan farqli jihati bor to'g'rimi ya'ni qolgan drop down alohida bir farqi bor shuning uchun battenni ichiga olamanda uni ichidan o yani a uzur a bo'ladi bu yerga hozircha hashtag ya'ni hech narsa bo'lmasin bu yerga hom vabuni klassni ichiga yolib qo'yaman hom degan chunki kerak bo'ladi alohida target qilishimiz uchun klass hom degan klassga olib qo'yaman bizda batten ham bo'ldi endi battendan so'ng drop downlar qilishimiz kerak ya'ni alohida alohida bir nimalar endi uning uchun alohida bir div yaratiladi ya'ni keling countries degan div deand countries countriesni ichiga bo'lsin bitta yana batten batton hop nima degan batton countries degan countries deb yozib qo'yamiz endi qarang o'sha battenni bosganda yani countriesni bosganda haligilar chiqish kerak to'g'rimi bu yerga bizga ul yordam beradi ul ya'ni unordered list ichiga lilar lilarni ichida keling lilar bizda to'tta bo'lsin va uning ichida a tagi mavjud bo'lsin a tagini ichida endi har xil bo'ladi просто bunga yozib qo'yamiz sous korea sou korea tap mana bunday chiqarib beradi e'tibor bering mana bunday holatda va mana bu yerda biz hashtag va souu koreya yozilgan ekan bu yerga biz yozishimiz xohlagancha bir Poland yozishimiz mumkin mana bu joyga biz kanada deb yozishimiz mumkin kanada sovrin'i nisbatan bilmadim mani Germany deb yozaman germany Xo'p, bizda bu countries degan mana bu uzr countries bo'limi bo'ldi endi bizga discover discoverni qilishimiz kerak hozir biz dabdala hamma joy qaramay turamiz ho'p endi biz jourmadi ham bo'ldi jourmididan so'ng yana alohida kengisga o'tamiz kengis bizda discover bo'ladi to'g'rimi alohida bir discover ya'ni discover discoverni ichiga ham alohida bir batten bo'lishi kerak discover degan batten bo'lsin discover discover hop button ham bo'ldi endi batten pastdan bilamiz hammamiz ul bo'lishi kerak to'g'rimi ul e, li to'rttalik bo'lsin ichiga a bo'lsin ani ichido nima e, deyishimiz mumkin flight e, adashmasam yozuv destination edi destination ho'p bu joyga biz hashtaglarni qo'yib qo'yishimiz mumkin bo'ladi birinchisi flight destination bo'lgan bo'lsa nima edi ko'rib qo'yamiz arln block traveltops vavaha baxa, vaha degan narsalar ekan Okay. bunga biz o'zgartiramiz ya'ni ikkinchisini ham biz airlines block uchinchisini ham o'zgartirishimiz mumkin uchinchisini ham biz o'zini ya'ni travel adashmasam travel top yani, travel tops bu yozuv esa bizda germany advice eemena maslahat vice p biz deyarli hmlni qilib bo'ldik degan umiddaman chunki bu sodda narsa edi ko'ramiz qanday ahvolda qo'rqib ketmanglar mana bunda o'z chiroyli holatda turibdi ha? boshqacha bir ajablanarli mana yerda o'zbekistondagi yozuv ham bor edi mana men ko'rinadi. Xo'p, davom etamiz sssga o'taman s o'tgandan keyin har doimgidek default berib olishimiz kerak Default styles Xo'p, bu yerga yulduzchadan boshlaymiz ya'ni universal universalseletor bu yerga biz margin 0 plas edig nol va box sizing border box keling biz body ga beramiz bu border bokni mana bu yerga beramiz Xo'p. berganimizdan so'ng endi biz sal kichraytirib olsak ham bo'ladi chunki CSS ssmiz control b qilib mana bunday holatda bemalol ishlatsak ham bo'ladi menimcha. Mana ko'rinmayapti mayli mana bunday qilib turamiz ko'rmasa ham ko'rinmasin mana bunday tursin mana bo'ldi ko'rinib turibdi bunii yanada kuchraytirishim mumkin mana bunday holatda ok hop bok ain bo'ldi endi bunga hayd berishim kerak haydi bo'lsin bir yuz v h ya'ni badis yuz vh bo'lib tursin hop endi men orqaga rasm qo'yishim kerak ya'ni background image url string orqaga qaytamiz images background qo'ydik endi g'alatiroq chunki ham hamrepons imiga to'g'ri ham g'alatiroq rasm bo'lib qolibdi buni to'g'irlashimiz kerak ya'ni background size cover ya'ni to'liq joyini olib beradi control s mana bunday va buni o'rtadan chiroyli chiqib turishi uchun background positiondan foydalanamiz background position center and top bo'lsin va zo'ra ho'p bu bo'lsin endi fon familysni ham to'g'irlab qo'yman font family sans serif yetadi sans serif mana bunday holatda zo'r hop davom etamiz endi biz drop downga o'tamiz mana bu qani bizni mana dropdon eng katta divga o'tamiz hop dot drop down an mana bu yerga yozishimiz mumkin drop down styles deb hop boshladik bu yerga agar men hayde berishim kerak ya'ni o'sha nabar borku o'sha navbarni ushlab turish uchun hayd ya'ni dot drop down height berishimiz kerak ya'ni 10 vh berib ko'raychi. hozir ko'rinmaydi ko'rinib turish uchun biz e, rang berib tursam yaxshiroq ya'ni background. beground yani sizga ko'rinib turishi uchun nimani qilayotganimizni fff mana ko'rdizmi 10 vh bo'ldi deyarli ha, bold. bold. e, bu ham onh h bo'ldi yetadi bo'ladi Xo'p, bu turib tursin sizga ko'rinib turishi justify content center Center, ya'ni o'rtada turish uchun And bu jassifa kontent qachon ishlaydi bilamiz hammmizni qachonki flex parametrlari ishlaydi display flex mana biz o'rtaga olib keldi keling space beraman ya'ni space around spacerounsal orasi ochiqroq bo'ladi va align items center beraman mana bunday holat keladi endi qarang bizga beri. hmm, e'tibor bering e'tibor bergan bo'lsangiz yes? mana bular tepada g'alati turibdi to'g'rimi bularni sekin stalik bilan to'g'irlashimiz kerak bo'ladi v undan oldin biz boshqa mana bu yonlarni to'g'irlashimiz kerak va men hozir bu yonlarga viz beraman sakson foiz berib ko'raychi ya'ni mana bu e, o'rtaga qo'shish ah, mana hozir ochaman ah bumas mana bu ko'rdinizmi mana avtomatikki view portga sakson foiz bo'ladi mana sakson foiz egallab turadi endi buni sizga savol o'rtaga qo'yishni nima qilamiz bir ikki uch bildik marjin auto to'g'rimi marjin auto bersak bo'ldi margin auto ko'ramiz mana o'rtaga qo'yib berdi ming otsam ham nima bo'ladi o'z o'zidan mana o'rtaga chiroyli mana bunday holat chiqarib beradi zo'r Hmm, davom etamiz hop biz drop down deyarli qilib bo'lyapmiz endi alohida mana bu drop downlarga o'tamiz mana countries va discover klasslarigaop bu countries uzur nimaga katta bilan olib berdi tushunmadim hozir count vergul nuqta manimcha mana bu yerda katta bilan yozib qo'ydim qo'ydikmikan yo kichkina bilan chiroyli ketyapti hammasi joyida cot bo'lsa discover uchun ham discover uchun ham birdaniga berib ketaman mana bunday qilsam yomon yon tushirib beradi kolumn shaklida ho p bu yerga men position berib position beriorelativ chunki ichidagilarni boshqarish uchun hozircha relativ ya'ni hozir ichiga absolyut bersak otasi bo'lib turish uchun bular elementlar bularni otasi bo'lib turish uchun Xo'p, xuddi shularni olsam ham bo'ladi yana pastdan bularni alohida yollari bo'ladi yani ichida yolarg kiraiz mana bu sauu koreyadan germaniyagacha flightdan Xo'p, bularga beradigan narsalarimiz keling bularni bilib turish uchun men hozir tepadagini white ni o'chirib turaman o'chirsam mana bunday holat keladi va bularga berib turaman o'sha rangni Ya'ni background color FFF. f, f, f. Boom, mana ko'rib turibmiz endi pozitionabsolut bersak ham bo'ladi pabsolyut ko'ramiz ko'rdingizmi mana o'zi pastga tushirib chiroyli qilib berdi mana mana bunday holatda hop absolyut bo'ldi endi leftdan nol bo'lsin y chap tomondan nol bo'lsin mana bunday holatda o'tadi va marjin yopishib qolmaslik uchun bir biridan marjin bir o'n piksel olsin m mana ko'rdizmi pastroqqa tushdi va bizga wi oralaridai masofa ikki yuz piksel bo'lsin mana bunday ya'ni o'zini masofasini kattalashtirsam ko'rdingizmi mana mana bunday holatga o'tadi loba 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 davom etamiz hozircha hammasi joyida es ikki yuz piksel bo'ldi endi bularni to'g'irlashimiz kerak bo'ladi ya'ni har bittasini alohida alohida o to'g'irlab chiqishga harakat qilamiz endi qiladigan ishimiz bizda weys berildi endi hayd ham berishimiz kerak hayd keling ikki yuz piksel beraman orasi ochildi to'g'rimi endi bularni e, bularni yonma yon qilishimiz kerak ya'ni mana bu ichidagi tekstlar o'rtaga kelishi kerak to'g'rimi o'rtaga keltirishimiz kerak uning uchun hammamiz bilamiz display bor display flex justify content space around align items nima bo'ladi center bo'ladi mana bunday holatda o biza e'tibor beringlar mana beri bu narsani hozir to'g'irlayman endi e'tibor bergan bo'lsangizlar bizda mana bunday holat chiqib qoldi ya'ni bular g'alati bularni endi ustma ust ya'ni kolmon shakla o'tirish uchun nima qilamiz flax direction columin bo'ladi flax direction columin ko'ramiz mana deali ustma ust tushyapti hammasi joyida mana bunday holatda ko'rib beringlar ho'p davom etamiz CSS'imiz kichkinaligini qarang uchi-uchi hop <laughs> o bo'lib qoldi endi e'tibor bering list tar bor to'g'rimi Oldagi stillarni yo'qotaylik ya'ni nuqtalarni bu bizda list style bizda disk emas bizga non bo'lishi kerak yo'qolishi kerak endi ichidagi mana bu ani pastdagi chiziqchasini yo'qotish kerak ranglarni to'g'rilash kerak va kazo u qilish kerak mana bu border radiusni berib qo'yaman bunga border radius chiroyliroq -ra, turish uchun bir 6 piksel E, bo'rder radius bo'lishi kerak to'g'rimi Border borderemas border radius mana e'tibor bergan bo'lsangiz bizda e, chekka qismi mana bunday e, bo'rdi radiusga ega bo'ldi So'r. davom etamiz nimani kutyapmiz Xo'p, endi qiladigan ishimiz keling buni men mana bunday shaklga keltiraman va mana buni sal ochib olaman sizga ko'rinib turishi uchun mana lo'ba lo'ba xo'p davom etamiz endi bizda deyarli shu qismlar bo'ldi bo'ldiliga o'taman ya'ni har bittasi lida endi e'tibor bergan bo'lsangiz hozir zo'r narsa ko'rsataman ya'ni biz mana bu joyda e'tibor bergan bo'lsangiz mana bu bosilganda to'g'rimi bosilganda mana bular xabar holatda ko'k bo'lishi kerak to'g'rimi mana bu lekin bizda agar ko'k qilsa ko'k bo'lmaydi nima uchun chunki xunuk ko'k bo'ladi ya'ni qanaqa hozir ko'rsataman agar men shu countras countries, .countries. li Vay, ana discover ne liyinsenim? Discover li. Çok. Elips. Eğer ben background color beredi koresiz olsam, background color, eğer red versam, kurtsun, mana. Mana bunda yani, o tolak boyma ede, yani mana bunu görsel, tolak şekilde boyma ede, o fakat text şöyle. saks uchun oladi buni ham to'g'irlash kerak chunki ichida mana bu li bo'lsa lini ichida bizda a ham borda tushunarlimi shuni ham hisobga oling praktikada ya'ni o'zingiz amaliyotlaringizda loyihalarda inobatga olishga harakat qiling shuning uchun bu joyda zo'r narsa qilish mumkin ya'ni wi yuz foiz beramiz to'liq yuz foizni egallaydi mana endi hay tomondan ham yuz foizni egallaysin shu ichidagili mana yuz foi endi prosta endi bu o'rtaga kelmaydi endi o'rtaga keltirish uchun bizda parametr bor ai display flex justify ah, <laughs> jestifi content center justify content center bo'ladi va align items center ya'ni tepa past bo'yicha ham nima kelishi kerak o'rtaga kelishi kerak mana bizda loyiha ho'p davom etamiz endi qiladigan ishimiz hover bo'lganda deganmiz to'g'rimi hover bo'lganda xuddi shularni olaman Xud uh, shularni olib pastdan uh, altni foydalana holib mana bunday holer hop bu yerga men jingalak qavs background color yan background color bo'sin rgbadan uh, fodalani bilamiz rgba bu alohida rang bo'lsa rgba red green blue and alfa bo'ladi ya'ni xuddi shu rang bo'ladi faqat oxiriga siz o'zingiz uh, nima qilishingiz mumkin xiralashtirishingiz mumkin alfa color berib aytaylik bu nol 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 qiladigan bo'lsak mana olib borsam mana mana bunday qora rangda bo'ladi agar buni ko'k rangga o'tkazmoqchi bo'lsangiz ko'kni tanlaymiz mana bu joyga olib boramiz tanlaymiz va mana ko'rdingizmi mana bunday ko'k rangga o'tadi yanada chiroq ko'k rang qilmoqchi bo'lsangiz o'sha boshqa chiroq ko'k rangingizni tanlaysiz va mana mana bunday agar nol uch qilsangiz sal to'qroq bo'ladi mana menga 0.25 yetadi mana bunday holat zo'r davom etamiz endi qiladigan ishimiz bizda kengisga o'tamiz en kengga keyingi qiladigan ishimiz bizda a larga o'tamiz ya'ni ichidagi alarni chiroyli ravishda keltirishimiz kerak ya'ni dot countrisni ichidagi a veri gul dot discoverni ichidagi a bularga men birinchi o'rinda tax decoration, tata chizig'ini yo'qotaman ko'ramiz Wow, yo'qoldi endi rang beraman color zero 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 mana biza qora rangga o'tirib chiroyli ravishda keldi biza e'tibor bering countri xunuk mana bunday battnlarimiz hunuk turibdi to'g'rimi bularni ham sekin astalik bilan to'g'irlashimiz kerak qachon to'g'irlaymiz deydiganlar bo'lsa hozir to'g'irlaymiz hop qanday to'g'irlashimiz mumin rostdan ham pastga tushamiz o'tamiz boshladik drop down ichidagi battenga to'xtalaman drop doun ichidagi batten va shu bilan birgalikda mana bu hom humki hom alohidaku to'g'rimi dropdoun ichida emasku yoki bo'lmasa dropdon ichida bo'lsa ham boshqacharoq a drop down button va dot hom klassi mana mana bu hom e, ichiga kiramiz bu background yo'q bo'lsin ya'ni background umuman bo'lmasin background none. mana ichi yo'q bo'ldi nimaga yo'q qildim mayli ho'p boda ham yo'q bo'lsin yo'qoldi endi uh, color oq ok bo'lsin rangi oq ok beramiz white mana oq ok bo'ldi endi uh, bizda font size sal kattalashtiramiz keling o'n sakkiz piksel berib ko'ramiz wow, kattalash chiroyli endi bizda e'tibor bergan bo'lsangiz keling olib borsam hech qanaqa sichqonchi bormayapti çıkaya to'g'rimi biz pointer events kerak ya'ni pointer uzr uh, bizda pointer bo'lishi kerak pointer курсор. Энди e'tibor беринг. Биз pointer kursor bo'lmaydi ya'ni biz uh, qiymatni properbizda nima bo'ladi bizda kursor pointer bo'ladi mana va oi boradigan bo'lsam mana ko'rdingizmi endi bizda bitta bag chiqdi ya'ni countr discovere bo'lsa homni tagida chiziq bor nima uchun chunki biz mana bu joyda nima qilganmiz xomni battnni ichiga aga olib qo'yganmiz qolganda mana bu joyda a yo'q to'g'rimi mana bu joyda a bor ya'ni tagi ya'ni link bor bu linkni endi bagini to'g'irlashimiz kerak ya'ni buni to'g'irlashimiz harakatni hozir qilamiz ho'p qiladigan bo'lsak hop endi qilishimizdan oldin biz mana bu dropdown battn hover bo'lganda sal buni qoraytiraylik ya'ni boshqacharoq sichqoncha borganda sal boshqacharoq ko'rinish kelsin buni qilishimiz uchun bizga yana shularni olaman bularni olganimdan so'ng pastdan hop biz hover berishimiz mumkin to'g'rimi hower bo'lganida bizga background color yoki bo'lmasam deak background color emas color beraylik color chiroyliroq chiqadi e, rgb yoki bo'lmasam fff qilamizda ustiga e, olib boraman va rang tanlayman lюboy e, bir rang e, bo'ladi shu control s olib boraman mana ko'rdingizmi sal kulrayin sifatga o'tdi zo'r Ene, e, davam Ene, hmm, e, Ene, duruş, ha, endi davom etamiz endi qiladigan ishimiz bizni qiladigan ishimiz mana bular drop drob to'g'irlash ya'ni drop drobdaolar yo'qotib turish keyin to'g'irlash va bularni endi yo'qotib turish uchun a yo'qotib turish uchun biz kiramiz ichiga do countrisning ichidagi button, bosilganda ya'ni bosilib turilganda ya'ni bitta bosilganda foks deyiladi fokus plas yu ishlasin nima degani mana bu oldidagi plus bu oldidagi elementga murojaat nima deyapman hozir mana bu hmm, mana bu ya'ni battnimcounter bosilganda ya'ni fox bo'lganda uni pastdagi ya'ni yonidagi ul ul ishlab ketsin debman Tushunali? shu şu plus shuning uchun kerak bo'ladi yani yonidagi yoki bo'lmasa pastdagi uh, degan ma'noni uh, nima qilish mumkin ekan anglatishi mumkin bo'ladi shunga ham ko'proq praktika qilinglar mana bu joy bo'ldi. hop UL bo'ldi yani to'g'rimi endi u bilan birgalikda kopiya qilaman vergul bizda anu ham an bor, bir rola berib ketaylik Dot Do, discover ham bor bizda. discover bo'ldi Button fox ul hop oppositysi bizda opositiy holatni to'g'ilab chiqishimiz mm, kerak yan opposity bizda 0 uh, bo'lsin endi mana bunday holat o'tib qoladi fok bo'lganda bir bo'lishi kerak to'g'rimi fok bo'lganda 1 bo'lsin hop hozircha 1 bo'lsin va bizda pointer event pointer events bizda nima bo'lsin ishlashi kerak ya'ni pointer events ol bo'lishi kerak ya'ni pon hozir biz yo'qotib qo'yamiz mana bular hozir biz yo'qotish ustida amalga oshiramiz endi yo'qotish haqida o'ylaymiz shularni yo'qotib bo'lganimizdan so'ng nima qilamiz alohida berib chiqishimiz kerak bo'ladi keling birinchi shularni yo'qotib olamiz hop yo'qotishdan oldin tepada yo'qotsak ham bo'ladi ya'ni ya'ni discover l bergan joyim bormi mana mana bu joyni berganmiz to'g'rimi keling kein nol qilib turaman ya'ni oppoit nol qilsam yo'qoladi lekin e'tibor bering sichqonchani olib borsam shu joylarga mana ko'rdizmi kursor pa tepaga olib yana chiqadi mana bular turib trup tanlab turibdi просто op nol buni endi sichqoncha olmasligi uchun nima qilamiz kursor yoki bo'lmasam pointer events pointer uzr pointer events ya'ni sichqonchani eventlari nan berib qo'yaman ishlamasin olib boraman yo'q mana hech narsa yo'q Xo'p, bu bo'lgandan so'ng endi transition berib qo'yamiz hozir chunki bu yerda hozir dizayn de qilamiz chiroyliroq <laughs> transition hammasi ishlasin nol butun o'ndan qirq besh mayli nol butun yuzdan yoki bo'lmasa mingdan mayli 100 dan besh sekund is holatda bo'lsin pastga tushaman Xo'p, to'g'rilaymiz. tushganimdan so'ng endi ol bo'ldimi e, mana ustiga olib borib bosaman uyi uyi mana bosdim yo'q bosdim chiqdi ha mana e'tibor bering yana bosdim yo'q Xomga bossam hech narsa bo'lmaydi mana b mana bunday holatga o'tib qolishi mumkin bo'ladi e'tibor bering mana bunday dizaynni qilishimiz mumkin bo'lyapti Xo'p, yana bitta dizayn qo'shmoqchiman hozir mana bu yerga transformlarni ham qo'shsakmikan deb turib. hozir agar transformlarni qo'shadigan bo'lsak bu yoqdan u yoqdan keling Mana mana bu yerda transition berdim-ku. shu yerd tepasiga transform beramiz ya'ni uellarga e'tibor bering uelga beryapman hai ko'rinmaya turgan joyga transform transr uh, translate bir o'n besh ga tushsin yoki bo'lmasam yigirma pikselga tushsin ho'p tushgandan so'ng man bu yerga endi chiqarishim kerak ya'ni transform translate nol control s va ko'ramiz kattalashtiramanb e'tibor bering ko'rdisizmi yo'qolishham <p> sekinroq mana <skrisa> b chiqyapti ya'ni pastdan tepaga chiqyaptan bosdim bu bu mana bu mana bunday holatda chiqishi mumkin bo'ladi hom o'zi pastki chiziq turishi kerak chunki hom pagedaligini bildirib turadi ho'p guys we finished our project biz taskimizni tugatdik <laughs> mana e'tibor bering qanday chiroyli narsani yazishga harakat qildik va tugatdik <laughs> yana ko'proq praktika qilishingizni so'rayman va ikki mingtaga yaqinlashamiz xudo xohlasa mingtadan oshdi uch haftani ichida b zo'r yangilik hammaga rahmat endi ikki kaga qarak to'ymayapsanmi ha to'ymayapmany harakat qilamiz bolalar subscribe iloji boricha ko'proqtilikka ulashing va hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying hali bizni zo'r loyihalar kutib turibdi sizlar bilan azizbek ly bo'ldi hammaga rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling